Assalomu alaykum, Muxtasar kanali jamoatlari. 5 этаж domimizni ikkinchi etajida ikki xonali sotib bo'ldi. Biza Merxi Martinning yanındamiz. Bu yerda bilasizlar, 7 19 liniyamiz yuriydi. Svetofordan o'ng aylansangiz, Urologiya bozor ham chiqasizlar, park ham yaqin. Yelatimiz. Bu yan tarafda Rayhon bozor taraf. Ko'rib turibsizlar, liniyalarda umuman muammo yo'q. Bog'cha maktablarimiz ham yaqin. Ham muvofiq life politsiyasi bilan biz ham podъезд yapganlar, birga ko'rib chiqamiz. Ikkinchi etajga ham yetib keldik. Ko'rib turganlaringiz, yine podyezdimiz. Chap qo'limizdagi ikki xonani ko'rib chiqamiz. Eshiklarimizni ham e'tibor beramiz. Коричневый demir eshiklardan qo'yilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Salonni ko'rib chiqamiz. Xonamiz отдельно bo'ladi. O'rtacha holatda uyimiz. Kirganimizda yana shunday keng koridor. Yan tarafimiz yana girish qismi bo'ladi. Ko'cha eshiklarimiz yana ko'rib turganlaringizdek, bu yerda yana shkaflarimiz bor. Jihozlarimiz qoladi, yurtdoshlar. Endi o'zini miyda chuda vajdan ekitadilar, ishlatiladi. Mesela birinchi chetdan tushuntirib boramiz. Bu yon tarafimizda спальни si. Спальни miz yana ko'rib turganingizdek квадратный, baland fonda bo'ladi. Akvaynalar qo'yilgan, подоконник, cho'yin batareyalar qo'yilib turibdi. 6 mikrorayon. Bu yerda bilasizlar, bozor ham, park ham, urologiya, shahar 02, hokimiyat ham yaqin bu yerda. Liniyalardan вообще muammo yo'q. Tualet баня larimiz ham отдельный bo'ladi. Bu yon tarafimizda tualet yana, oyoq kafel ekan, bu tarafimiz fonda. Uzr so'raymiz, bu yerda lampochkasi yurgan ekan, bu yerda umuman qo'yib qo'yibdilar aynan. Bu yon tarafimizda vannasi. Shunday holatda yana ko'rib turganingizdek plastik, potolog'imizdan plastik, eshiklarimiz короче eshiklardan qo'yilgan. Bu yon tarafimizda yana zal joyimiz. Uyimiz balandligi zo'r ekan, yana e'tibor beringlar. Bu yerda meni cho'yin batareyalar qo'yilib turibdi. Bu yondan oynasi balkonga qaragan. Bu yerda artel konditsionerimiz ham bor. Televizorlarimiz osilib turibdi. Hammamiz fonda. Bu yerda kuxnya bo'ladi yana o'zi. Kuxnyamiz balkonga ko'chgan. Bu yerda yana kir mashin, xonadonlarimiz bor. Kuxnya bu yerga ko'chib turibdi yana. Vitishkalari bor yana, gaz plitka, отопление bu yerga joylashtirilgan yana. Bu yerni baland polatib o'tiradigan qilib qo'yibdilar yana, fonda beramiz. Shunday holatda. Yurtdoshlar, narxini keladigan bo'lsak, narxi 410 million ekan. Xudo xohlasa ozgina qaytiladi. Shunga qarab telefon uraverasizlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.